kimyoviy muvozanat 43 test sulfat angidrit ya'ni so 3 oltin gurt gugurtolti oksidi so 2 va kislorodga parchalanish reaksiyasi tenglamasi bo'yicha sulfat angidridning dastlabki konsentratsiyasi 6 mol taqsim litr bo'lib uning 1 taqsim uch qismi parchalanganda sistemada muvozanat qaror topdi agar to'g'ri reaksiya tezlik konstantasi k 1 teng biru olti uni bo'lsa mol taqsim litr sekund teskari reaksiya tezlik konstantasini k ikkini hisoblang va uning birligini aniqlang ho'p demak so uch ikki molekula reaksiya tenglamasi bo'yicha parchalanadi va ikki molekula so ikki hosil bo'ladi va kislorod hosil bo'ladi demak dastlabki konsentratsiya berilgan n a d m yozib olamiz muvozanatdagi masalani ishlatgan paytda nazariy ya'ni bu koeffitsientlar reaksiyadagi ikki molekula so ga ikki molekula so ikki hosil bo'ladi va bir molekula kislorod hosil bo'ladi ya'ni reaksiya tenglama bo'yicha nazariy deb olamiz biz buni ikki molekula ikki molekula va bir molekula va haqiqatda ya'ni amaliyotda qancha reaksiyaga kirishgan bu amaliy bo'ladi ya'ni olti mol dastlab so 3 bo'lgan bu, bu dastlabki yoziladi va uni uch birdan 3 qismi reaksiya 3 dan 1 qismi reaksiyaga kirishib ketgan bu 2 molga to'g'ri keladi 2 mol qismi reaksiyaga kirishgan agar 2 mol a, so 3 ga 2 mol so 2 to'g'ri kelsa 2 molga ham 2 to'g'ri keladi va bunga ham 1 to'g'ri keladi ya'ni proporsiya orqali topiladi amaliydagi mollar nazariydagi koeffitsiyentlar orqali proporsiya qilib topiladi ho'p endi dastlab olti bor edi muvozanatda to'rt qoldi 2 ikkini ayirdim chunki 2 molya reaksiyaga kirishib ketdi so 2 ikkidan dastlab qancha borligi aytilmagan bizga demak kislorod esa so 2 dastlab qancha borligi aytilmagan demak bu 0 bo'lgan ya'ni bo'lmagan kislorod ham 0 bo'lgan chunki bu hosil bo'layotgan moddalar muvozanatda 2 qoldi bundan esa 1 qoldi 1 qoldi ho'p endi bizga aytyapdiki jarayon muvozanat qaror topdi qachon muvozanat qaror topadi qachon to'g'ri reaksiyani tezligi bilan teskari reaksiyani tezligi tenglashganda muvozanat qaror topadi endi tezlik bu nima demak masala ta'siri qonuni bo'yicha to'g'ri reaksiyani tezligi k bir ya'ni to'g'ri reaksiyani tezlik konstantasi va so uchni konsentratsiyasini kvadratiga teng bo'lishi kerak teskari reaksiyani tezligi esa K2 va so 2 ikkini konsentratsiyasini kvadrati ko'paytirilgan kislorod konsentratsiyasiga teng bo'lishi kerak endi ikkalasi teng bo'layotgan bo'lsa bizga q bir berilgan bir olti uni usti minus to'rt demak bir olti uni usti minus to'rt ko'paytirilgan so 2 ikkini konsentratsiyasi muvozanati to'rt qoldi to'rtni kvadrati teng bo'lishi kerak ikkini kvadrati demak ikkinig kvadrati ko'paytirilgan bir ko'paytirilgan q ikki ham bor bu yerda k ikki ho'p endi tenglamani yozib olamiz bu yerda o'n olti chiqadi bu yerda esa ikkini kvadrati to'rt bo'ladi qisqarsa agar biru olti ko'paytirilgan ouni usti minus to'rt ko'paytirilgan o'n oltini to'rtga bo'ladigan bo'lsam to'rt qoladi barobar k ikki bo'ladi demak bir oltini to'rtga ko'paytiradigan bo'lsam oltiyu 4 ko'paytirilgan 10 usti minus to'rt barobar k 2 ga bo'ladi k 2 ni demak qiymatini topdik lekin uni ha, hali birligini topganimiz yo'q birligi nima demak tezlik nimaga teng mol taqsim litr ko'paytirilgan minut yoki sekund aytaylik bu yerda sekund berilgan o'sha uchun biz sekund yozamiz endi bu yerda mol taqsim litrni kvadrat, ya'ni mol kvadrat litr kvadrat bu yerda esa mol taqsim litr, litr. Ise, demek, mol taqsim ya litr ikkalasi ko'paysa demak mol kub mana shu yerdan yozish shuni mol kub litr kub ko'paytirilgan aytaylik noma'lum birlik ya'ni hozircha bilmaymiz kni birligini va bunda teng bo'lishi kerak mol taqsim litr sekundga teng bo'lishi kerak qanday qilsa bu teng bo'ladi demak bu yerdagi x litr kvadrat taqsim mol kvadrat ko'paytirilgan sekund bo'lsa agar bunga teng bo'ladi chunki litr kvadrat bilan litr kub qisqaradi va bitta litr qoladi mol kub bilan mol kvadrat qisqaradi va bitta mol qoladi mol taqsim litr va pastda sekund qoladi demak birlik bo'lishi kerak litr kvadrat mol kvadrat ko'paytirilgan sekund ya'ni mana bu litr kvadrat bo'lingan mol kvadrat sekund bu a javobda turibdi d javobdagisi esa xato bunaqa birlikda bo'lmaydi